Davlat ko'zgusi, millat javohiri. Mamlakatimizni yuksaklarga ko'tarib, dunyoga tanitishda ona tilimizning hissasi beqiyos. Til vositayi robitayi olamiyondir. OKMK telekanalda masofa ko'rsatuvining navbatdagi soni aynan davlat tili, millat ko'zgusi deya nomlanadi. Millatim taryanka bo'lishga qaramasdan, mani bolalarim, olamizdagilar davlat tilini hurmat qilamiz va shu tilda gaplashamiz. Navoiy aytadilar, so'z insonni judo aylaydi, hayvondan gafari sharifroq, yuki ondan. O'zgacha suhbat, o'zgacha ohang. Ammo barchasi o'zbek tilida. Xudo xolasa agarda hamma bog'chalarga shu metodika bo'yicha bolalarni o'zbek tiliga o'rgatamiz. O'tkazib yubormang. Tez kunda. Eng qizig'i ular bilan biz bugun o'zbek tilida aynan bizni millatimizga xos fazilatlar bilan bog'liq bo'lgan suhbatni birgalikda tomosha qilamiz. Butun xalqimizni tarixiy sana O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgani bilan samimiy muborakbod etaman. Tarixingdir ming asrlar ichra pinhon o'zbegim